O'z qalb qo'rini, ko'z nurini, mehr muhabbatini, kelajagi buyuk yurtga barkamol avlodni tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani zimmalariga olgan ustozlarimizni har qancha e'zozlasak kamlik qiladi. Shu bois bugun olijanob va sharafli ishga bel bog'lagan ustozlarimizni, muallim va murabbiylarimizni qutlash maqsadida joylarda turli tadbirlar davom etmoqda. 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida tantanali marosim bo'lib o'tdi. Uchrashuvda ichki ishlar organlarida xizmat qilib, faxriy maqomga ega bo'lgan ustozlar, Ichki ishlar vazirligi birinchi son Toshkent akademik litseyi jonkuyar o'qituvchi va murabbiylari ishtirok etdi. Tadbirda faxriy ustozlar va ular orqali barcha soha vakillari bayram bilan samimiy muborakbod etildi. Tantanada faxriy ustozlar va litsey o'qituvchilariga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati tomonidan vazirlik va bosh boshqarmaning bayram sovg'alari topshirildi. Bizning kontorani mehnatimiz shuncha ulug'langanligi, qadrlanganligi uchun biz minnatdormiz ustozlar nomidan va kelgusida bor kuchimizni ta'limga, ta'limni sifatini oshirishga, yoshlarni chuqur bilim berishga va vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga doim tayyormiz. Bayram dasturi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi qoshidagi Nihol ansambli xonandalari ijrosidagi kuy va qo'shiqlar bilan yuqori kayfiyatda davom etdi.